osmonga qarab xudoga nola qildim. Ey xudo, nimcha qiziqchilikka tegaverasan? Ashula ichini tiqilayotibdi-yu. O'shalardan ikkita uchtasi ketsa, ularga hech narsa qilmaydi. Bizga tepaga o'zi 5-6 kishi qoldi-ku, sotda kam oldi. Hojiboy, Hojiboy oldi. Endi Mirza bekam dedim. Ashula ichini ketsin, hadi biz ketaveramiz. Shunaqa yig'lab siqib o'zim jinniga o'xshab o'tib o'tirsam, bir payt telefon jiringlab qoldi. Ey telefonni shartta qarasam Mirza bek aka deb yozib qo'yganman, chiqib turibdi. Endi ko'tarishga qo'rqaman. Qatdan telefon qilyapti bu qani? Hozir bo'ldi bo'lgan u telefonni qo'shib bu yoqqa qo'yib yuborish.